Bunu yaradan qaytadan kelsin mi? Bunaqa, hurmatli haydovchilar, janjal qilmanglar. Hozir biz nima qilamiz bo'lmasa, qarang hozir ikki katta yuk mashinasi ketdi-da. Bularni nechun tarazidan o'lchanmadi? Tarazidan mamma chiqib ketdi. Shunda hozir o'tish mumkinmi? Ha? Mana qarang. Inspektor qarab oling. Yaxshilab ko'rib oling, hamma ko'rsin. Bu sertifikat soответствия taroziga berilgan. Tarozi ishlab turgan. To'g'ri ishlash uchun. Mana любой bir mexanizm ishlaydigan narsaga sertifikat beriladi. To'g'rimi? Bu mana sertifikat soответствия. Endi bu tarozini mana shu yerga o'rnatilganida to'g'ri ishlashiga kim beradi sertifikat? Taroz to'g'ri bo'ldi, o'lchaganiga ishlab turganining sertifikati bormi mana? Qarang, biz uyimizga shotchik o'rnatamiz. Gaz, elektr energiya. Onu qayerdan biz standartda o'tiramiz? U standartga olib boramiz de sertifikat olamiz 4 yilda bir marta, to'g'rimi? Nimaga o'shani 10 yil, 20 yillab ham yurmaymiz? Bu to'g'ri 1 yilga berilgan, lekin bu joyiga o'rnatiladigan tarozi bo'lsa, bunga joyiga chiqib, u standartni mutaxassislari qayerga o'rnatish kerak endi? Toshma bo'lsa ham, blombalab berish kerak o'shani joyiga o'rnatiladigan. Bu yerga o'rnatilyapti-ku bu. Yeringiz notekis. Mana o'lchayapmiz. Mashina ikki xil chiqyapti. Birsida unaqa, birsida bunaqa chiqyapti. Sizga Xorazm viloyat yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi tomonidan buyruq berilganmi? Nima buyruq? Yo'lga kelgan mana shu mashinalarning tarozidan ortiqcha vesi bo'ladigan bo'lsa jarima tortasan degan buyruq bormi? Komandirimiz tomonidan og'zaki tarzda berilgan. Og'zaki tarzdan. Ha, tavsiya qilingan. Xizmatga taqsimlangan. Ha, uning uchun yo'l idorasi bilan sizlar hamkorlikda buyruq chiqarish kerak edi, to'g'rimi? Bu qarorni O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi chiqargan. Qaror bo'yicha e'tirozlaringiz bo'lsa, yo'lga chiqish kerak. Hurmatli Vazirlar Mahkamasi, hurmatli Vazirlar Mahkamasi, mana shu qaror yozuvchilar, biz sizga qarab aytyapmiz. Mana shu qarorlarni yozishdan oldin ozgina xalqchil bo'lish kerak. To'g'ri, hozir Farruxbek aytyapti, menga aytyapsiz, men ijrochiman deyapti. To'g'ri, haqiqatan ijrochidir. Lekin bu xalqning aybi nima? Bu mashinani olyapti, o'zini o'zi ish bilan ta'minlayapti kimdir? Kimdir korxonada ishlayapti, kimdir xizmat vazifasini bajarayapti. Siz olib kelyapsiz-da, yo'lda jarima qilib qo'yapsiz buni. 2011 yildagi qarorni endi tatbiq qilyapsiz. Yo'lingiz talabga javob bermaydigan bo'lsa, 500 so'm aksiz solig'i olib o'tiribsiz-ku. Ishlating o'sha pullarni. Yo'llaringiz dabdala bo'lyapti, biz hech narsa demayapmiz-ku. Mashinamizni 10 yil minamiz deb olamiz, lekin 2 yilda mashinamiz eskirib qoladi. Hech nima demadik-ku biz. Siz bu yerda qarorlarni olib kelib o'tiribsiz. Shuni Vazirlar Mahkamasiga shuni aytish kerakmi? Haydovchi davlat ro'yxatidan o'tgan texnik guvohnomasiga ishonsinmi, texnik pasportiga yo bo'lmasa tarozichining gapiga ishonsinmi deganda. Haydovchi nimaga ishonsin? Davlat ro'yxatidan o'tgan transport vositasining texnik guvohnomasiga ishonsinmi yo bo'lmasa 10 yil oldin chiqqan Vazirlar Mahkamasining qaroriga ishonsinmi? Bu ham davlat ro'yxatidan o'tyapti. Fikringizni bildiring, qani qaysiga ishonish kerak? Ikkisi ham davlat tomonidan berilganmi? Bu ham davlat tomonidan chiqarilgan. Qaysi davlat tomonidan chiqarilgan? Uni davlat tomonidan bu hukumat qarori, to'g'ri. Endi bu narsa texnik pasport transport vositasini ishlab chiqargan zavod tomonidan berilib turibdi, to'g'rimi? Haligi shu spratkasi bilan keladi. Yo'l harakati xavfsizligi shunga asosan nima chiqarib beradi? Qancha masalan yo'l harakati xavfsizligi ham qancha yuk olganini bilmaydi-ku. Shu asosan shu sud fakturasiga qarab chiqarib beradi, to'g'rimi? Nimaga bilmaydi? Mana misol uchun men hozir GM avtozavodga kiraman, mashina sotib olaman, to'g'rimi? Yangi mashina. Uni shot spravkasini men sizga olib borib beraman. Shot spravkasida yoziladi. Mashina 4 ta g'ildirakli, 4 ta eshikli, to'g'rimi? Nima yozib turibdi-ku buni? Ha, xo'p, shuni yozib turdi. Men endi shunga ishonib, 4 ta g'ildirak bilan haydashim mumkinmi? Ovon. Yo bo'lmasa yo'l talabga javob bermaydi, sen 3 ta g'ildirak bilan o't bu yerdan deyish kerak menga. Yo'q.